hatta o'sha tarovihlarda ko'zimiz tushadi, yosh o'g'il otaxonlar ham 20 rakat bo'lsa ham tikib turishadi, himmatlarini ko'rib, endi bu yoqda yoshlar uyatsa ham bo'ladi. Shu o'g'illarimizni ba'zi bir himmatli kishilardan shunday turishi hammaga turtki. Hammaga ilhom bo'ladi. Sahobalar Hazrati Umar boshchiligida 20 rakatga ijmo qilishgan tarovih. Va to'rala mazhabda tarovih 20 rakatdan kam emas. 8 rakat tarovih degan mazhab yo'q. Tarovihni 8 rakat deydigan fiqhiy mazhab yo'q. Fiqhiy mazhablar hammasi to'rala mazhab ham 20 undan yuqorisini aytadi. Jumhur 20 rakat deydi. Shuning uchun tarovihni 8 rakat o'qisa kifoya degan gap, u 4 rakat o'qisa ham kifoya, 2 rakat o'qisa ham, o'qmasa ham bo'ladi. Agar bo'lmaslikka olsa, joiz nojoizga olsa. Lekin tarovih deb aytilgan namoz bu 20 rakat. Sahobalar paytida to'rala mazhab ulamosi mana shuni qabul qilgan. Endi 8 rakat deyilishiga sabab bo'lgan hadis Oysha roziyallohu anhoning hadislari. Bunda Oysha roziyallohu anhu Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning tungi namozlari Ramazonda ham boshqa vaqt ham 8 rakat edi degan. Mana shu hadisning zohiridan kelib chiqib, mana Ramazonning kechasigi namozi, tungi namozi ham 28 rakat, 20 rakat emas ekan degan gapni ilgari surishadi. Lekin bu yerda bir chalkashlik bor. Ulamolarimiz aytadilar, bu yerda tarovih bilan tahajjudni aralashtirib olmaydi. Tarovih boshqa, namoz tahajjud boshqa. Ya'ni tarovih Payg'ambar alayhisolatu vasallam omma bilan o'qigan namozlar. Ramazonga xos namoz. Tahajjud doim o'qiladi. Rasululloh alayhisalom tahajjudni doim 8 rakat o'qiganlar. Tarovih qo'shimcha. Shuning uchun tarovihni Hazrat Umar roziyallohu anhu 20 rakat deb belgilaganlarki, bu demak ijmo bilan sobit bo'lib qo'ygan. Haligi 8 rakat o'qirdilar tungi namozni Ramazonda boshqa vaqtdan degan hadis Oysha roziyallohu anhoning so'zlari bu tahajjudga tegishli. Tahajjudni Rasululloh alayhisalom odatdan o'zlari o'qigan. Yolg'iz o'qigan. Tarovihni jamoat o'zlari yolg'iz o'qiyotganlar, jamoat kelib qo'shildi. Va u Ramazonga ibodat o'laroq joriy qilingan. Tahajjuddan tashqari namoz hisoblanadi. Shuning uchun demak bu ba'zi hozir yo'q alhamdulillah. Bundan 5-6 yil oldincha ko'p edi. 8 rakatlarga patir putur chiqib ketardi. Masjid 4dan biri, hech bo'lmasa 3dan biri. Da'volaricha mana shu sunnat 20 rakat sunnatga xilof edi. Bu nihoyatda buzuq, noto'g'ri gap. Sahobalar Hazrat Umar roziyallohu anhu boshchilik sahobalar 20 rakatda nima osmondan olmagan-ku. İjtihod bilan Rasululloh alayhisalom bilan namoz o'qigan kishilar 20 rakatni belgilashyapti. Bu albatta dalil hujjat asosida joriy qilingan ish hisoblanadi va ularga ergashish eng to'g'ri amal hisoblanadi. Tashakkur. Qaragi savollarimiz tugadi. Bu savollarga olgan javoblarimizni eshitgan hamma azizlarimizga manfaatli qilsin. Fursat topib bu savollarga javob berishda sizga Alloh taolo bergan bu ilmlardan hammamizni manfaatlantirsin. Kuch-quvvat bersin deymiz. Xudo xolasa Ramazonda yana tarovihda ortingizda Qur'oni Karimdan samimiy bo'lib eshitish hammamizga nasib qilsin. Alloh hammamizni Ramazonga yetkazsin va undan foydalanishni nasib qilsin. Sizlarga ham tashakkur. Qancha aytmoqchi bo'lgan gaplarimizni ko'pchilikka yetkazishga sabab bo'lyapsizlar. Alloh ajrlarini ko'paytirsin. Va barcha qorilarimiz, barcha bizni kuzatib turganimizni, tinglab turganimizga xayrixoh bo'lgan kishilarimizni kelayotgan Ramazon o'zini muborak bo'lsin.